sahifa bo'lim menyu ochishni ko'rib chiqamiz bu videoda. Ya'ni qiladigan ishimiz mana bunaqa menyular ochishni o'rganamiz va sahifalar, keyin mana bunaqa bo'limlar ochishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bo'limlar mana shu maqolalarimizni shunaqa bo'limlarga ajratish uchun ishlatiladi, foydalaniladi. Bunda mana shu saytimizga tashrif buyuruvchi foydalanuvchilarga ham qulay bo'ladi. Ya'ni saytimizda qaysi turga oid qanday maqolalar bor, mana shu bo'limlardan bilib olishadi. Va keyin aytganimdek, mana shunday menyular qo'yamiz, ya'ni mana shu menyularga har xil sahifalar ham biriktirib qo'yishimiz mumkin yoki maqolalar joylashtirib qo'yishimiz mumkin yoki qanaqadir silkalar qo'yishimiz mumkin. Xullas, sahifa, bo'lim, menyu ochishni ko'rib chiqamiz. Bu uchun shu admin panelimizga borishimiz kerak bo'ladi. Demak, hozir saytimizning ko'rinishi mana shu holatda. Hozir bunga o'zgarishlar kiritamiz. Birinchi bo'lib sahifa ochishdan boshlaymiz. Bu uchun mana bu sahifalar menyusiga kiramiz. Va bu yerdan yangi qo'shish tugmasini bosamiz. Mana shunday maydoncha ochiladi, ya'ni sahifa nomini yozamiz. Bu yerda qanday sahifalar qo'shishimiz mumkin? Albatta, eng boshida shuni o'ylashimiz kerak bo'ladi. Masalan, saytimizda yoki blogimizda kurslar joylashtiradigan bo'lsak, shunaqa kurslar sahifasi ochishimiz mumkin. Muallif degan sahifa ochishimiz mumkin. O'zimiz haqimizdagi ma'lumotlarni yozish uchun yoki bo'lmasam xizmatlar degan sahifa ochishimiz mumkin. Bunda xizmatlar taklif etmoqchi bo'lsak, o'zimizning xizmatlarimizni. Shunaqa sahifalar ochishimiz mumkin. Yoki aytganimdek, aloqa, albatta aloqa bo'ladi. Mana shu sayt foydalanuvchilar bilan aloqada bo'lish uchun shunday aloqa sahifalar ochiladi. Demak, hozir bir nechta sahifa ochib olamiz. Birinchi bo'lib aloqa sahifasini ochib olamiz. Aloqa deb nomlaymiz sahifa nomini ham. Hozir bu yerda aloqa sahifasiga nom berdik. Bu yerda matn kiritishimiz mumkin. Mana shu maydonchada vizual va tekst modullari bor. Bu vizualda yoziladi, tekstda kod yoziladi. Odatda keyin bu yerda bir qancha uskunalardan foydalanib, asboblardan foydalanib maqolada har xil o'zgarishlar kiritishimiz mumkin, ya'ni matnda. Lekin hozir bu paneldan foydalanishni ko'rsatmayman. Shunchaki sahifa qanday qo'shishni ko'rsataman. Maqola yozishda ham xuddi shunaqa paneldan foydalanamiz, ya'ni shunaqa editordan foydalanamiz. O'shanda ko'rib chiqamiz qaysi biri qanday vazifani bajarishini. Hozir bunga e'tibor bermaymiz va boshqa ishlarimizni davom ettiramiz. Pastga tushadigan bo'lsak, biz AllInOne SEO pluginini o'rnatgan edik. Bu yerda qidiruv tizimlari mana shu title, sarlavha, izoh shunga qarab shu asosan maqolamizni yoki sahifamizni topib kelishadi. Bu yerda o'z ma'lumotini berib qo'ygan, ya'ni ko'p qidiruv tizimlari 60 ta harfdan foydalanadi mana shu sarlavha uchun. Shunday 60 ta harfdan iborat bo'lgan bir sarlavha yozishimiz kerak bo'ladi. Hali maqola yozishda ko'rsatiladi. Sayt yuritish davomida maqolalar yozib boramiz. Rivojlantirish uchun qanday maqola yoziladi, shunda ma'lumotlar beriladi. Bu yerda qanday sarlavhalar yozilishi kerak. Xullas 60 ta harf yoziladi. Mana shu sahifa uchun ham, maqola uchun ham bir xil narsa bu. Bu yerni to'ldiramiz va keyin izoh yozamiz. Shu sahifalarda qanday narsalar joylashtiriladi, shular haqida izoh yozamiz. Bu yerda ko'p qidiruv tizimlari deyapti, maksimum 230 dan 320gacha bo'lgan harflardan foydalanishadi. Bu narsa o'zgarib turadi. Yaqinda masalan 160 edi shu. Hozir o'zgargan. Ya'ni bu ma'lumotlarni bizga AllInOne SEO plugini berib turibdi. Shu aloqada bo'lib, ular bilan hozirgi qidiruv tizimlari qanday faoliyat ko'rsatayapti, shular haqida bizga ma'lumot beryapti. Biz ham uning beradigan ma'lumotlariga ishongan holda shuni amalga oshiramiz. Demak, sahifa qo'shish mana shunday birinchi bo'lib aloqa nom berdik va bu yerda doimiy silkasi ham ochildi. Esingizda bo'lsa, doimiy silkaga mana shu nomni joylashtirishini aytib qo'ygan edik. Bu yerdan keyin mana tahrirlashimiz mumkin sahifa nomini. Bu sahifaga kirishlari uchun, dunyo bo'ylab foydalanishlari uchun uni chop etishimiz kerak bo'ladi. Mana shu chop etish tugmasini bosganimizdan keyin saytimizda chop etiladi. Va agar sahifa tayyor bo'lmaydigan bo'lsa, biron bir o'zgartirish kiritadigan bo'lsak, mana bu yerda buni saqlab qo'yishimiz mumkin vaqtincha. Keyin to'g'rilab bo'lganimizdan keyin chop etaveramiz. Yoki oldindan ko'rish imkoniyatimiz bor shu sahifamizni. Xullas, hozir chop etamiz sahifani. Demak, aloqa sahifasi chop etildi. Yana bitta sahifa qo'shishni ko'ramiz. Hozir kerakli sahifalarni qo'shib olamiz.
İkincisi mundarice. Mundarice sahifası bo'ladi. Ya'ni mundarice sahifasida men mana shu maqolalar mundarijasini ko'rsataman. Ya'ni bu o'sha sayt xaritasiga o'xshagan narsa. Foydalanuvchilar shundan kerakli maqolalarni tezda topib olishlari mumkin bu mundarijadan. Ya'ni shunaqa mundarija degan sahifa ochib qo'yishimiz mumkin. Albatta, bular ixtiyoriy bo'ladi. Sayt sohasiga qarab shunaqa sahifalar ochishingiz mumkin. Mundarija va mana bu sarlavha va izohlarni ham shu aytilganidek to'ldirasiz. Chop etish tugmasini bosamiz keyin. Mundarija sahifasi ham chop etildi hozir. Yana yangi qo'shish tugmasini bosib yana bir sahifa qo'shib olamiz. Masalan, kurslar degan sahifa ochishimiz mumkin yana. Buni ham tezda chop etamiz. Demak, kurslar sahifamiz ham chop etildi. Va saytimizga o'tib yangilaydigan bo'lsak, mana shu sahifani, saytni yangilaydigan bo'lsak, mana shunday sahifalar menyular bo'lib mana bu yerda chiqayapti hozir. Sarlavhalar bo'yicha yana qanday sozlamalar qilishimiz mumkin? Bu uchun settings va o'qishga kiramiz. Bu yerda eng oldin mana bunaqa narsa yo'q edi, chunki bizda umuman sahifa yo'q edi. Hozir sahifa ochganimizdan keyin qo'shimcha shunaqa sozlama ochiladi. Bu yerda nimalarni sozlab qo'yamiz. Eng boshida mana bosh sahifangizda ko'rinadi, deyapti. Ikkita tanlov bor. So'nggi maqolalaringiz, ya'ni mana shu uzinfobiz.ru saytiga kiradigan bo'lsangiz, ya'ni mana shu silkada, ya'ni domenni yozadigan bo'lsangiz, barcha mana shu maqolalar so'ng oxirgi maqolalar ko'rinib boradi. Maqolalar anons ko'rinayapti. Bu yerda ham mana shuni aytayapti. Ya'ni avtomatik tarzda shunga qo'yilgan bo'ladi. O'sha ingliz klubga kiradigan bo'lsangiz, barcha maqolalaringizni ana shunaqa anons ko'rinib boradi. Bu yerda qo'shimcha sozlama qilishingiz mumkin. Masalan, static sahifani tanlaysiz va bosh sahifa uchun belgilaysiz. Ya'ni mana shu bosh sahifa uchun belgilaydigan bo'lsangiz, kurslarni belgilaydigan bo'lsangiz, mana shu englishclub.ru sahifasiga kiradigan bo'lsangiz, mana shu kurslar sahifasi chiqadi. Kurslar sahifasida nima bo'ladigan bo'lsa, mana shu URL-ga kirganingizda o'sha narsa ko'rinadi bu yerda. Va keyin bu yerda maqolalar sahifasini ham yana boshqa bir sahifaga tayinlab qo'yishingiz mumkin. Mana shu yerda barcha sahifalar ro'yxati ko'rinadi. Ya'ni shu maqolalaringiz ko'rinib boradi, aytganimdek. Bu yerda shunaqa sozlamalarni qilasiz. Oxirida mana shu o'zgarishlarni saqlash tugmasini bosganingizdan keyin bu o'zgarishlar saqlab qo'yiladi. Sahifalar bo'yicha mana shular edi: sahifa tayyorlash, chop etish. Endigi masala menyular. Menyularni tahrirlashimiz uchun tashqi ko'rinish va bundan menyularga kiramiz. Bu yerda nima bo'ldi? Agar menyularga mana shu WordPress'ni o'rnatgandan keyin kiradigan bo'lsangiz, bu yerda hech qanday narsa bo'lmaydi. Ya'ni umuman sahifa, bo'lim bo'lmaydigan bo'lsa, mana bu yerda alohida menyu sarlavhasi yaratib olishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda avtomatik tarzda hozir yaratib qo'yildi. Ya'ni biz sahifa qo'shganimizda sahifalar saytda chop etildi va ular ham mana shunday holatga kelib qoldi. Agar bunaqa bo'lmaydigan bo'lsa ham, mana shu yerda menyu sarlavhasini kiritasiz va menyuni saqlash tugmasini bosadigan bo'lsangiz, shunaqa mana shunaqa menyular ochiladi va keyin bu yerdan menyular yaratib, unga sahifa, bo'lim, maqola, o'ziga xos linklar tayinlab qo'yishingiz mumkin. Masalan, hozir mana shu yerda o'zi avtomatik tarzda menyularga sahifalar qo'shilib qoldi. Ha, 4 ta bosh sahifa, aloqa, kurslar, mundarija. Bulardan hamma sahifani ham mana shu yerda ko'rinishini xohlamasligimiz mumkin. Masalan, mundarija sahifasini xohlamaymiz. Mundarija sahifasini o'chirib yuborishimiz mumkin. O'chirish uchun mana bu o'chirish tugmasini bosadigan bo'lsak, albatta o'chib ketadi. Va saytga kirib yangilaydigan bo'lsak, hozir mundarija sahifasi yo'qolib ketmadi, chunki pastda mana bu o'zgarishni saqlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda o'zgarish kiritganimizdan keyin saqlaymiz va saytga kirib keyin qayta yangilaydigan bo'lsak, hozir mundarija sahifasi umuman menyusi o'chib ketdi hozir bu yerdan. Umuman mundarija sahifasiga hozir silka berilmadi. Asosan mana shu menyular ham qaysidir sahifa bo'ladimi, maqola bo'ladimi, shularga yo'nalish silka berish maqsadida ochib qo'yiladi.
mundarija sahifasini yana masalan qayta qo'shib qo'yishimiz mumkin. Barchasiga kiradigan bo'lsak, bu yerda barcha sahifalarimiz turadi va belgilab olamiz. Menyuga qo'sh tugmasini bosib, mana shu tarzda xohlagan menyumizga, mana shu mana shu tarzda xohlagan sahifamizni menyuga qo'shsak bo'ladi. Demak, qo'shildi va qo'shilgan sahifalarni ham tahrirlashimiz mumkin. Masalan, nomlarni o'zgartirishimiz mumkin. Mana bosh sahifa, to'g'rimi? Bosh sahifa nomini o'zgartirib, mana shu yerda asosiy qo'yishimiz mumkin. Mana bunga masalan, meni saytimda shuni asosiy qilib qo'yganman. Shuni asosiy qilib qo'yishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, aloqa buni ham o'zgartirishingiz mumkin. Aloqa boshqaruv yorlig'i shularni o'zgartirib yuborsangiz bo'ladi. Asosiysi yana mana shunaqa submenular yaratish mumkin. Bu qanaqa narsa bo'ladi? Mana submenu qilib qo'yishimiz mumkin barchasini bosh sahifaga va menyuni saqlash tugmasini bosamiz. Saytni yangilaydigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkin mana submenu qanaqa bo'ladi. Ba'zi saytlarga kiradigan bo'lsak, shunaqa menyular ko'p bo'ladi va submenular ham juda ko'p bo'ladi. Bu mana shu tarzda amalga oshiriladi. Demak, submenu bularni bir-biriga yana submenu qilib qo'yishimiz ham mumkin. Faqat saytasi chop etilish uchun mana bu tugmani bosishimiz kerak bo'ladi. Va saytni yangilaymiz. Ikkita submenu hosil bo'layapti mana. Ichma-ich ketgan. Joyiga qaytarib qo'yamiz. Hozir bularni mana shunday sutirab olish orqali tahrirlashni qilamiz va yoki joylarni o'zgartirishimiz mumkin mana shunday. Masalan, kurslarni eng oxiriga qo'yamiz, ha? Mana kurslar oxiriga tushib qoldi. Mana shunday bo'ladi. Menyuni shunday yaratamiz va menyuga sahifalar shunday qo'shiladi. Nafaqat sahifa qo'shishimiz mumkin, balki maqolalar ham qo'shishimiz mumkin bu yerda. Hozircha bizda hech qanday maqolamiz yo'q saytimizda. Maqolani ham qo'shib qo'yishimiz mumkin. Mana shu bu yerda qanaqadir o'sha mashhurroq maqolamiz bo'ladigan bo'lsa, maqola yoza o'sha maqolamizga bu yerdan, ya'ni silka berib qo'yish desa ham bo'ladi. O'sha menyuga kirgan zahotiyoq o'sha maqolaga tushadi foydalanuvchi. O'ziga xos linklar qo'yishimiz mumkin. Bu yerda masalan uzinfobiz.ru masalan sayt deb belgilaydigan bo'lsak, menyuga qo'shamiz. Hozir sayt deb chiqadi. O'sha menyuga kiradigan bo'lsak, hozir uzinfobiz.ru saytiga kirib ketadi bu. Ya'ni mana shunday silka ham berishimiz mumkin. O'sha menyularda va mana bu yerda pastda menyu sozlamalari bor, sahifalarni avtomatik qo'shish. Mana buni belgilaydigan bo'lsak, qanaqadir o'sha sahifa yaratadigan bo'lsak, bu yerga avtomatik tarzda mana shunga qo'shib qo'yiladi. Buni belgilaydigan bo'lsak, primary menyu esa mana shu menyuni bildiradi. Shunga belgilab qo'yamiz va menyu saqlash tugmasini bosamiz. Bu menyularning barchasini o'chirishni xohlaydigan bo'lsak, mana bu o'chirish tugmasini bosadigan bo'lsak, barchasi o'chib ketadi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Agar mana shu menyular bo'limiga kiradigan bo'lsangiz, mana shu yerdan. Hech narsa bo'lmasa, birinchi bo'lib menyu sahifasini yozasiz va yaratib olasiz. Bizda hozir avtomatik tarzda o'zi qo'shib qo'yildi bular. Sahifalar yoki maqolalarni qo'shish uchun mana shu menyularga biriktirib qo'yish uchun mana bu yerdan tanlab olaveramiz xohlaganimizni. O'ziga xos linklar qo'yishimiz mumkin, bo'limlar. Hali biz bo'limlar ochishni ko'rmadik. Hozir hozir ko'rib chiqamiz buni ham. Demak, sahifa va menyular tushunarli bo'ldi. Endi bo'limlar ochishni ko'ramiz. Bu uchun maqolalar mana bu menyuga kiramiz va undan bo'limlar menyusiga kiramiz. Mana bunday sahifa ochiladi. Bu yerda bo'lim nomini kiritamiz. Ya'ni bo'limlar deganda tushuntirdim. Hozir mana bu yerda bo'limlar. Mana shunday bo'limlarimiz bo'ladi. Albatta, bu bo'limlar juda ham muhim. Bu mana shu bo'limlarni ochishdan oldin saytimizda qanaqa maqolalar yoziladi, ularni qanday bo'limlarga bo'lish mumkin, shular haqida chuqurroq o'ylab, miya bo'roni qilib olishimiz kerak bo'ladi. Keyin oxirida kerakli bo'limlarni tanlab olamiz. Demak, nomini kiritamiz. Masalan, yangiliklar bo'limini ochishimiz mumkin. Yangiliklar va yorliq bu yerda odatda mana bu URL-ga kiritilar ekan, mana bu yerda kichik harf bilan yozamiz. Yangiliklarni o'zini yozib qo'yadigan bo'lsak ham bo'ladi.
va ota bo'lim bu yerda mana shu ya'ni sab bo'lim deb nomlanadi mana shunga shunaqa tayinlab qo'yishimiz ham mumkin bu yerda hozir boshqa bo'limimiz yo'q ya'ni masalan bizda katta bir toshkent bo'limi bo'ladigan bo'lsa bu yerda o'zi tushuntirib ham yozib qo'yibdi yunusobod chilonzor kabi shunaqa sab menular kichik menyular ham ochib qo'yishimiz mumkin va pastda tasnif yozishimiz mumkin mana shu yangi bo'lim qo'shish tugmasini bosadigan bo'lsak bo'limimiz qo'shiladi demak bu yerda mana bo'limimiz chop etildi lekin hozir saytga borib yangilaydigan bo'lsak bu yerda hech qanday bo'lim ko'rinmaydi bu hali biz bo'limga aytmadik qayerda chiqishi kerak bu yon panelda chiqishi kerakmi tubda chiqishi kerakmi buni sozlash uchun tashqi ko'rinish va bundan widgetlarga kiramiz bu yerda bo'limlarni topamiz mana bo'limlar xo'p demak main sidebar dedik ya'ni mana shu sidebar degani bu yon panel degani bu yerda nom berishimiz mumkin sarlavhaga umuman bo'limlar bo'ladi albatta bo'limlar va keyin saqlash tugmasini bosamiz abonament qiladigan bo'lsak ya'ni yangilaydigan bo'lsak mana shunday bo'limlar ham ochiladi va bu yerda hali hech qanday bo'lim ko'rsatilmayapti ikkita bo'limimiz bor lekin birontasi ham ko'rsatilgani yo'q bu bo'limlar qanaqadir maqola yozib ularga tayinlab qo'yilganida ular chop etilishni boshlaydi ungacha chop etilmaydi ko'rganingizdek mana shu bo'lim tayyorlash judayam oddiy ish va keyingi videomizda mana shu saytga maqola yozishni o'rganamiz ya'ni maqolalar mana bu paneldan qanday foydalanishni ko'rib chiqamiz keyingi videomizda hozircha bu videomizga yakun yasaymiz demak bu videomizdan vazifa sifatida siz ham mana shu saytingizda kerak bo'ladigan sahifalar bo'ladimi bo'limlar bo'ladimi menyular bo'ladimi o'shalarni ochib yaratib olishingiz kerak bo'ladi keyin qanday qilib maqola yozishni ko'rib chiqamiz